Viloyat hokimi lavozimida ishlash bu imtiyoz emas. Men jurnalist emasman, lekin jurnalistlarni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Men u so'x voqealari degan narsaga men mutlaqo qarshiman. Hech qanday voqea deb uni gapirmaslik kerak. U sud huquq tizimiga hech kim aralasha olmaydi. Men u so'x voqealari degan narsaga men mutlaqo qarshiman. Hech qanday voqea deb uni gapirmaslik kerak. Chunki men u yerda o'zim ishtirok etdim, bordim, yetib bordim. Albatta anklav hudud bo'lgandan keyin anklav hududda o'ziga yarasha muammolari bo'ladi. Anklav hudud bilan ishlab ko'rgan rahbar, ishlab ko'rgan xodim, ishlab ko'rgan boshqa soha vakillari biladi. Shuning uchun so'x voqealari degan deb talqin qilmasliklaringizni iltimos qilaman. Birgina Yaponiyadagi uchrashuvni eslaylik, hurmatli jurnalistlar. Nega yoritmaysizlar buni? Yaponiyada muhtaram prezidentimiz katta-katta yirik sarmoyadorlar bilan uchrashuvda O'zbekiston Respublikasiga kelinglar, mamlakatimizga sarmoya kiritinglar. Mamlakatimizga kiritgan sarmoyalaringiz uchun men O'zbekiston Respublikasi prezidenti, O'zbekiston xalqi saylagan inson kafil bo'laman deb qayta-qayta aytib, yana aytdilar, men sizlarni ishontira oldimmi deb. Shuning uchun nimaiki yaratilayotgan bo'lsa, chetdan sarmoyador mablag'ini sarflayotgan bo'lsa, bu O'zbekiston Respublikasi prezidentiga ishongani, kafil bo'lganligi uchun kirib keladi. O'zbek xalqini mana shunday bir boshqalarni haqiga xiyonat qilmasligini bilgani uchun kirib keladi. Albatta, viloyat hokimi lavozimida ishlash bu juda katta sharaf. Viloyat hokimi lavozimida ishlash bu imtiyoz emas. Har doim ta'kidlab o'tamiz. Viloyat hokimi lavozimida ishlash juda katta majburiyat. Eng avvalo, senga ishonch bildirgan O'zbekiston Respublikasi davlat rahbarini va senga ishonch bildirgan deputatlarni, senga ishonch bildirgan fuqarolarning ishonchini oqlash uchun rahbar ishlash kerak. O'zbekiston Respublikasi jonajon mamlakatimizda hokim lavozimida ishlash bu juda katta mas'uliyat. Bu mas'uliyatni amalga oshirish uchun to'g'ri hammaga yoqmaydi. Hammaga ham yoqavermaydi. Bu vazifalarni bajarishni o'zidan o'zi bo'lmaydi. Hammaga bir xil bo'laman, hamma uchun men yoqimli bo'lib ishlayman degan rahbar menimcha qiyin bo'lsa kerak bir islohotlarni amalga oshirishda vazifalarni uddalay bilishi. Shuning uchun oldimizda vazifalar ko'p. Biz o'zimizni ishimizdan hech qachon qoniqish hosil qilmaganmiz. U kishini faoliyatiga baho berish qanchalik professional darajada to'g'ri bo'ladi? Men Muhammad jurnalist emasman, lekin jurnalistlarni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Bilasizlar. Shuning uchun sizlar to'g'ri tushuninglar. Muhammadjon Obidovning faoliyatiga bugun u kishini mehnati, o'zlarining sa'y harakatlari, 70 yoshga kirgan inson shunday sa'y harakat bilan yursa, men ham o'zim misol uchun 52 yoshga kirdim. Muhammadjon Obidovda 70 yoshga kirganimda shu insonda g'ayrati bo'lishini men ham o'zimga o'zim havas qilaman. Rahmat. Assalomu alaykum. Kechirasiz, men uzr so'rayman. So'x 85 ming aholi yashaydi. Farg'ona viloyatining aholisi 4 million. Farg'ona viloyatida eng kichkina tuman. Qolgan tumanlarimizda 250 ming, 300 mingdan aholi yashaydi. Agar So'x tumani bo'yicha savollar bo'lsa, men sizlarning savollaringizga yozma ravishda ham har qancha javob berishga tayyorman. Kelinglar, So'x tumani bo'yicha mulohazani nimani boshqa tomonga olaylik. Rahmat. Marhamat. Yo, meni kechirasiz, men uzr so'rayman, Muhammadjon aka. Men hozir so'x bo'yicha aytib o'tdim. Lekin ko'pini men iltimos qilaman, ommaviy axborot vositalarimiz mana ishtirok etyapti. Hadib ko'p yoritmanglar. Bu maqtanchoqlikka kirib qoladi yoki maqtanishga kirib qoladi deb ko'p aytaman.
Shuning uchun men sizga ayta olaman, birorta muammoni hokim yoki o'zim hal qildim deb ayta olmaydi. Bu hammasi jamiyat davlatchilik tizimi orqali hal qilingan masalalar hisoblanadi. Maddohlik nima degani o'zi? Maddohlik endi meni tushuncham bo'yicha men o'rganganman albatta maddohlik bu bajarmagan ishini gapirish. Masalan rahbar sifatida meni o'zimni prinsipim bor. Buni viloyatimizdagi ko'pchilik biladi. Kam gapirib ko'p ish qilish kerak. Maddohlarga endi nima deyish mumkin? Va'da bergan odam yoki so'zga chiqib yoki qaysidir vazifalarni bajarib tashlayman deb va'dalarni qop-qop va'dalarni bergan rahbar u va'dani berishdan oldin o'ylab ko'rish kerak. Bu va'dani beryapmanmi, bu bajariladimi yoki bajarilmaydi. Shuning uchun ochig'ini aytish kerak. Ikkinchi masalaga keladigan bo'lsak, agar menga pora taklif qilishgan bo'lganida, men pora beradigan rahbarlar bilan ishlagan bo'lganimda, shuncha muddat bu lavozimda ishlamagan bo'lar edim. Rahmat. Hokimiyatlar atrofini o'rab qo'yish, olib tashlash masalasi bu na sizni, na boshqalarni vakolatiga kiradigan masala emas. Siz to'g'ri tushuning. Hokimiyat atrofida panjara bor ekan, yo'q ekan degan gaplarda har bir gapda uni tagida katta-katta mazmun bor. Bu panjara bor yo'qligi u har bir inson mana uyimizda yashaymiz. Men mana qo'shni mamlakatlarga, qo'shni davlatlarga boraman, ba'zi bir mahallalarni ko'raman, birortasini devori yo'q, devorni o'rniga boshqa bir narsalar tiklab qo'ygan. Endi bu har bir binoni atrofida panjara bor ekan, yo'q ekan degan masalani men endi uzoq tushuntirib berishim mumkin sizga. Endi har bir xalq deputatlari mahalliy kengashlarini o'zini vakolatiga kiradigan masalalar ham bor. Buni endi siz to'g'ri tushuning. Bizda bu boshqa man birorta tumanda man olib tashlabdi, boshqa qildi degan savolni men o'rganmagan ekanman. Agar zarurat bo'lsa o'rganib chiqaman. Bizlarda mulk masalasida endi bu kompensatsiya masalalarida to'lanadi, doim to'lab kelingan. Mana kuni kecha bir fuqaroyimiz murojaat qildilar. Rishton tumanida kompensatsiya berilgan, yer berilgan, hammasi berilgan. Endi kecha keldilarda aytdilar. Men o'zim Toshkentda yashayman, deyaptilar. Bu uyimda hech kim turmaydi, deyaptilar. Endi bir nevaralarimga bitkizib qo'ymoqchi edim. Xo'p, nima xizmat desam, shu uyni qurish bitkazishga ham yordam qilvorsiz deb keldim. Men aytdim, sizga kompensatsiya berilgan, yer berilgan, mablag' berilgan. Endi nimaga bunday deyapsiz? Toshkent shahrida yashayman, deyapsiz desam, endi bir kelavdim-da, bir yordam tegib qolamikin deb kelavdim-da deyaptilar. Men shu nimadir demoqchiman. Birorta kompensatsiya berilmagan mablag' qolgan bo'lsa, bizlarda huquq tartibot idoralari, harakatlar strategiya dasturida belgilab qo'ygan sud huquq tizimini daxlsizligi bor. U sud huquq tizimiga hech kim aralasha olmaydi, hech kimga vakolat berilmagan. Shuning uchun bu yana o'rganib chiqamiz agar kompensatsiyalar qolib ketgan bo'lsa. Mani kechirasizlar, jurnalisti shunday aytsak bo'lardi, jurnalisti avvalo tafakkuri va uni oyog'i boqadi. Shuning uchun mana marhamat bemalol qachon bo'lsa, agar lozim topsak, shaxsan men o'zim viloyat hokimi lavozimida ishlayotgan rahbar sifatida viloyat hokimining barcha o'rinbosarlari, shahar tuman hokimlari, barchamiz sizlar kelsalaringiz xursand bo'lamiz. Yangi O'zbekistonni, yangi iqtisodiyotimizni, mustahkamligimizni birgalikda yaratamiz. Hech kim yakka tanholik bilan bir natijaga erisha olmaydi. Jurnalistni mehnati juda ham mashaqqatli. Jurnalist ikki tomonlama ishlash kerak. Xolis voqelikni aks ettirib berish kerak. Mani o'zimmi sizlarga aytayotgan fikrim. Va jurnalist o'ziga bildirilgan tanqidga ham to'laqonli javob qaytara bildirish kerak.